Suni hammani jarimaga tiqtasharlar. Ne Polat bobojon? Nima unaq qilib tashlayapsizlar? Bu Polat bobojonim, hurmatli Polat bobojonim. Mayaqanim bu multiradarlaringizni qachon yo'qotasiz? Aholi yashash joyida 96 tezlikda kelyapti, urib ketyapti. Jonga tegdi-ku bu multiradarlaringiz. 01 390 379 VK. Polat bobojonim, hurmatli Polat bobojonim. Mayaqanim bu multiradarlaringizni qachon yo'qotasiz? Aholi yashash joyida 96 tezlikda kelyapti, urib ketyapti. Jonga tegdi-ku bu multiradarlaringiz. 01 390 379 VK. Bog'doddan Qo'qonga o'tish nimasidi? Suni hammani jarimaga tiqib tashlanglar. Ne Polat bobojon? Nima unaqa qilib tashlayapsizlar? Mana urib keldi.